Assalomu alaykum Sports UZ YouTube sahifasining aziz kuzatuvchilari, Sport 24 dasturi yana efirda. Kunning eng muhim yangiliklari bilan Abdulvosit Valixonov. Shohjahon Ergashev noyabr oyida Qozog'istonlik yengilmas bokschiga qarshi jang qilishi mumkin. Paxtakorning raqibi tarkibidagi 5 futbolchida koronavirus aniqlandi. Martinez Inter rahbariyatiga Barselonaga o'tmoqchi ekanligini aytdi. Yaxshiboyev gol kiritgan o'yinda Shaxtyor yirik hisobda g'alaba qozondi. Barsada yangi mojaro, Coutinho va Griezmann urushib qoldi. Kecha Belarus Oliy Ligasi 23 turdan o'rin olgan Shaxtyor Sadikorsk va Vitebsk jamoalari o'rtasidagi bahs bo'lib o'tdi. Stroytsil stadionida kechgan bahsda mezbonlar yirik hisobda g'alabaga erishdi. E'tiborlisi, Sadikorskliklar safidagi 5-chi golni hamyurtimiz Jasurbek Yaxshiboyev kiritdi. Ma'lumki, professional boksda mag'lubiyatsiz odamini davom ettirayotgan Shohjahon Ergashev 21 sentyabr kuni Sankt-Peterburgda navbatdagi jangini o'tkazadi. Unga belaruslik Dmitriy Milyush raqiblik qiladi. Garchi ushbu to'qnashuv bir necha kundan keyin o'tkazilsa-da, uning promotori Dmitriy Salita yana yangi raqib bilan muzokara olib borayotgan ekan. Manbalarning ma'lum qilishicha, Qozog'istonlik mag'lubiyat nimaligini bilmay kelayotgan Botir Jukenbayevga yurtdoshimizning promotori taklif bilan chiqqan. Jukenboyev tomoni ushbu taklifni o'rganib chiqmoqda va muzokaralar ijobiy yakunlansa, 19 noyabr kuni Shohjahon Ergashev Botir Jukenbayev qarama-qarshiligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ma'lumot uchun, Qozog'iston vakili IBF reytingida 8, WBA reytingida esa 15 o'rinlarda qayd etilgan. Osiyo futbol konfederatsiyasi Qatar tibbiyot idoralari bilan hamkorlikda Osiyo Chempionlar Ligasida ishtirok etish uchun Qatar poytaxti Dohaga yetib kelgan jamoalarni COVID-19 testlardan o'tkazmoqda. Hozirga qadar ushbu sinov natijalari shuni ko'rsatdiki, Saudiya Arabistonining Al Hilol jamoasida 5 futbolchi va boshqaruvning bir a'zosida Qatarning Al Duhail jamoasining bir futbolchisida musbat ko'rsatkich qayd etilgan. Ikkala jamoaga ham barcha kerakli tibbiy yordam ko'rsatiladi. Ijobiy natijalarga erishganlar xavfsizlik choralari va turnir uchun qabul qilingan COVID-19 protokollari talablariga binoan karantinda tibbiy nazorat ostiga olingan. Kuman boshchiligidagi mashg'ulotlardan birida Filippe Coutinho jamoadoshi Antuan Griezmann bilan urushib qolgan. Ma'lumotlarga qaraganda, janjalga Antuan Griezmannning ilgari Coutinhoga tegishli bo'lgan 7-chi raqamni olishga qaror qilgani sabab bo'lgan. Bunga javoban braziliyalik playmaker fransiyalik hujumchiga 7-chi raqamga munosib emasligini aytib, unga o'zining Chempionlar Ligasidagi medalini ko'rsatmoqchi bo'lgan. Janjal vaqtida futbolchilarni jamoa sardori Messi va Langle ajratib qoldi. Bundan bir muddat avval Antuan Griezmann Messining klubda qolishi va jamoaga Coutinhoning qaytishi tufayli jamoani tark etishi mumkinligi aytilgan edi. Inter hujumchisi Lautaro Martinez faoliyatini Barselonada davom ettirmoqchi. Corriere dello Sport nashrining xabar yozishicha, argentinalik futbolchi Nerazzurrilar rahbariyatiga Barsaga o'tish niyati borligini bildirgan. U afsonaviy hamyurti Lionel Messi bilan birga to'p surmoqchi.
Inter esa Lautaroning transferi bo'yicha 111 million yevrolik talabini tushirmoqchi emas. Milanliklar ushbu transferga ko'k anor ranglilarning birorta futbolchisini qo'shib olishga rozi bo'lishi mumkin, ammo shunda ham Kataloniyaliklar qo'shimcha 80-90 million yevro to'lashi kerak bo'ladi.